Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda ko'rib turganlaringizdek, Beeline Turbo, ya'ni biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasidagi g'ishda o'tamiz. Narxlarini bir yangilab qo'ya deb keldik. Xo'sh, bu g'ishlarimiz bu yerda xolasangiz xom g'ish ham bor. Shu yaqin o'rtaga tarqatiladi. A pishgan g'ish bo'lsa butun O'zbekiston bo'yicha tarqatishyapti. Aka, bu g'ishni razmeri nechiga necha endi, bu xom g'ishni razmeri? Xo'p, aka, xom g'ishimiz razmeri aka 25.5, 12.5, 6 aka. 6. Xo'sh, bularni qayerga jo'natyapsiz asosan? Asosan aka, vodiy bo'ylab jo'natyapmiz aka. Mana pishiq xom g'ishda. Aha, xom g'ishda. Ani nima deydi? Qo'llanib ketmaydimi, qalay mashinaga o'rnatib qo'yaymi? Yo'q, aka, biz aka aralashma to'qpoqdan chiqaramiz aka, g'ishtdan to'qpoq, o'zimizning mesning to'qpoqdan. Ha, aralashtirib, ha? Mana shu yerda chiqaray. Hozir fond nima bor? Fond bor, ha? Sotuvda bor. Bor aka. Qanchadan qilib beryapti? Mana zavodda o'zidan. Zavodda o'zidan naq aka, hozir 330 so'm aka. 330 so'm yuklatib berish ichida. Yuklatib berish ichida. U yog'i o'sha yo'l kirasini qo'shib bersangiz, yetkazib berilaveradi. Xudo xolasa, nima deydi? Ko'rib turibsizlar, mana juda ham serob ekan, narigi tomonda nihoyatda serob ekan. Xudo xolasa yil 12 oy bo'ladi degan umiddamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'sh, mana pishgan g'ishni endi mettan olib chiqamiz, hurmatli obunachilar. Operator, siz ham kirsangiz ham bo'laveradi ekan. Vo. Kelyapsizmi yo chiqib o'raymi? Mana mana shu pishgan g'ishlar, qadrli obunachilar. Xo'sh, bu narxini hozir yoritib beramiz, ikkitasini olib chiqib ortib qo'yamiz tashqariga. Xo'sh, mana shu pishgan g'ishlar. Bunimizni narxini qancha qilib beramiz? Xo'p, aka, pishgan g'ishlarimiz joyida, aka, 730 so'm. 730 so'm. Aha. Xo'sh, masalan, sizga endi nima deydi? Nimalarni bilib ketamiz? Farg'onaga qancha ketib boradi? Farg'onaga aka, asobindan endi aka nechta olishlarga bog'liq aka? A5ni aka 10 mingtadan chiqaramiz aka. Endi patolog Farg'onaga aka, shaharga o'ziga bo'lsa 860-870 boradi aka. 860-870 ni yetib boradi, xudo xolasa. Masalan, Andijonga 10 mingta shaharda o'ziga. Andijon shaharga o'ziga 890 so'mdan boradi aka. 890 so'm. Namangangacha shahar. Namanganning shaharga o'ziga u ham shunaqa 890-880 atrofida. 880-890. Agar abiyom qancha ko'p bo'lsa, shuncha arzonlashadi. Yo'lini qilib beramiz aka, sunnatiga o'tib beramiz 500 so'm. Sunnatiga o'tib beradi, keyin bozorga biznesdan desalar, xudo xolasa. Xudo xolasa, ancha yengillatib beramiz aka. Yo'q, monomiz qayerga ketyapti bu? Bu aka shu o'zimizga mana maslahatga to'kildi. Maslaha o'zimiz shega. Xudo xolasa, masalan 10 ming tolik deganlar, hali havoda jo'natasizlar-a? Havoda jo'natiladi. Agar o'zini mashinasidan kelsa ham yuklab beradi. Yuklatib yuborganmiz. Joyida 730 so'mdan farqi yo'q aka. Farqi yo'q. Yuklatib yuborganmiz. Xudo xolasa, soniga, sifatiga, javob aka. Javob. Sho'riga qancha nima qilamiz? 95% garantiyasi bor aka. Xudo xolasa aka, chiqqan yo'q aka sho'ri. Ha, 95% garantiyasi bor. Chiqsa 5% chiqishi mumkin. 5% chiqishi mumkin aka. Mumkin, ehtimolligi bor. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, shunaqangi ishonarli, garantiyali, standart razmerdagi pishgan g'ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rsa, xudo xolasa, lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlari ekranda turibdi, aloqaga chiqib yana ham to'liqroq ma'lumot olishlari mumkin. Tamom.